Emas. U mening aroq ichishimga bek o'chdi. Tamam. Unda o'tma bu. Texim ichdi. Azroq saya. Azroq. Oy, asta. Hey, qandaroq? Oy! Oy, Xudoyim. Hey, oy, qandaroq deyman. Oy, Xudoyim. Endi qanday qilaman? Oy, hey, ay, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy, nima bo'ldi? Adam qo'rqdi. Men ishimi bo'lmadim, Asiyam. Osiya. Bana. Canım Asiyam. İkimiz eş peşti gitti. Görüşmegeli 15 yıl oldu. Asiyam. Shundami? Yo'q, undaqa emas u. Shundoq. Akbar. Biz dahi yaqindilam ovoyliqi saboqdoshlar o'tirishida shundoq uzun mungdashqandiq-ku. Shundoq men siz bilan bek mungdashqim bor, lekin mening haliqi ishchi yomon payloqchi xotinim aqlim. Hech aramimizni qo'ymadi bizni. Ay. Akbar. Oh. Biz ko'rishmagili shuncha uzun jim bo'ldi. Meni unutib qolmagansiz a? Oy, yo'qay. U xotinimni unutib qolsam, unutib qolmanki. Asiyam. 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 Men siz yozgan xatlarni hozirgacha saqlayapman. Rostmi? Uni nerede saqlayapsiz? Maxfiy. Yeah. Oy, Akbar, Oh. mendimi yushiramsiz? Oy, yo'qay jinim, men sizni yushirmayman. U xotinimni deb qo'ymang, juma. Ay, yo'q, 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 yo'q. Men u xatlarni ishxonamdagi heliqi yo'g'on shkafniki 1, 2, 3 tatmisining ichidagi heliqi sanduqning ichidagi heliqi tumi qopning ichidagi heliqi sarangining qepig'i tiqib qo'ydim. Ey. Akbar. Haqiqatanmi? Bek maxfiy tiqib qo'yibsiz-a? Buni hilg'i ayolingizga shu Germaniyaning ovsharkalarimi topolmag'idek. Shundoq. U xotinimning buni bekmu topag'isi bor. Lekin u mengu topolmaydi. Canım Asiyam. Asiyam. İkimizning shu muhabbatlashayotgan chig'imizda dadingiz ma'qul deyotgan bo'lsa, men chingaroq turgan bo'lsam, ikkimizning Shundoqmi? Undoq bo'lsa, amdichu. Canım Asiyam. Xotinim yo'q da bu yerda. Ama xotinim, ama shu sizni ko'rsam gallarim siqilib, g'achilishib yaqinlama qolaman. Akbar, undoq bo'lsa, shu xotiningiz bilan to'y qilganga pushmon qilamsiz? Yo'q, yo'q. Amsa, meni unutib Unutup ketding. O yo'q, yo'q, yo'q. Meni unutib ketding deyapman. Yo'q. Meni unutib ketding deyapman. Yo'q, unutmayman. Unutsan unutmabsan. Oy. Ağzına çıkan gaplar qara. Ne bo'ldi? Ne bo'ldi? Unutib ket, unutib ket desam, yo'q deysan-ku. Kimni? Meni. O senin de bu dikiti demedi. Voy ya. Voy aniqi Osiyasi. Osiya? Voy, voy, jinim, xotinim, men dedim, men shu aroq ichyosamla, og'il tog'il, mushu sarangdek yiqilaman deb, uning ustiga ichmayman deb, birni, birni deb o'zing zo'lab, mushu masalamni gapiga ishonamsan, ha? Men, men, uy, chidab o'tib, tushaqimda, voy, bilan chiqib, o'tir. Ota, voy, men, ota. Mana to'shdi, to'shdi. Ha? To'shdimi? 5, 4, 3, 2, 1. Voy senin onu to'kildi desa deyman be qadar. Jurkimni qipini chiqarayotgani oz qoldi. Qo'ng'irig'ini bosmaydi deyman. Shu emas. Keldi. Keldi. Resmi keldi. Resmi keldi. Mana jinim xotinim, jinim xotinim. Abi sen ishing juda, ishlatyapman. Nima? Yo'q. U sening sog'lig'ing bo'lganki, o'zing och. Yo'q, yo'q. Sen ayol kishi bo'lganki, sen acha jinim xotinim. Men oshning oldiga boramdiman, o'zing ochsan. O'zing och. Yo'q. Ma'qul. Ish jinimni tikdim. Xotinim. Elvida. Ikkining o'yinini bir ko'rib boqayman. Voy, nima yolg'iz kirding u qani? Pul bergandim, ket. Nemishqa? Divaniki. Xat, xat, xat. Xat to'xtabdi. Ma qarzning ishi hal bo'lib, ma Osiyak, ma uydan bir kelsin. O'zim olma, o'zim olma. Voy. Shuka, shuka. Akbar. Qandoq gapingiz bo'lsa, mang davrim. Voy, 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 tinchlikmi? Undan taramsiz. Nima? Rostmi? Ma'qul. Ma'qul. Xo'sh. Mana dedim-ku men. Aqmaydi, aqmaydi desam aqdi, aqdi deb. Obdan aqdi mana. Mana hamma avor qilib. Men bir bilmayman-ku, bu Osiyak degan zodi aqmaydigan nima. Voy. Ne bo'ldi? Voy, sen nimani bilasing? Osiyam bog'u qarzni hal qildi. Ha! Qandaq bo'lmasa ko'ni muhabbatda. Muhabbat, muhabbat. Savoldoshlik muhabbat. Shartimiz tamoman qo'shilgan ekan. Shunga hal bo'lgan gap. Ha, to'g'ri. Sening sharting to'shidi. Ha, rost. O bog'u seni hozirlam berib, rasmiyatlarni bejirversin deydi. Rostmi? Yeah! Yalnız seninle var mı? Sen nima borsan men qo'l qo'ydigan ish tursa u. Seni qo'g'dimam de. To'g'ri. Sen qo'g'disang bexatar bo'ladi. Nuruz geldi, bahar geldi.